assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar e, ushbu darsimizda sizlar bilan butun sonlar ustida ishlarni amalga oshiramiz birinchi bo'lib dasturga da kirishdan boshlaymiz inteligdani ishga tushiramiz va e, butun sonlar ustida amallarni bajarishni ko'rib o'tamiz ya'ni qo'shish ayirish ko'paytirish bo'lish ishlarini amalga oshirish jarayonini ko'rib chiqamiz mana ko'rib turganingizdek o'sha o'tgan şey, safargi darsimizda tuzilgan dasturimiz kodi turibdi buni e, tozalab yuboraman tozalab yuboraman <coughs> da shu yerdan e, kod yozish jarayoni bilan ishimizni amalga oshiraveramiz mana int butun son deb debyganlik ya'ni butun sonli tip bu yerda ikkita o'zgaruvchi olaman a va b deb nomlangan mana ikkita o'zgaruvchi olib al oldim int o'sha <coughs> a va b endi bu o'zgaruvchilarga qiymat kiritishni ikki xil usulda amalga oshirsak bo'laveradi deb aytib o'tdim ya'ni shu o'zgaruvchi e'lon qilingan vaqtning o'zida tenglik bilan uning qiymatini berib ketishligimiz mumkin dedim e, yoki bo'lmasa o'zgaruvchini e'lon qilib bo'lgandan keyin keyingi qatorlarda bu o'zgaruvchilarga e, qiymatlarni berishligimiz mumkin e, deb aytib o'tdim int a va b mana ko'rib turganingizdek a ga va b ga qiymat beryapman sizlarga ko'rinishligi uchun bu qaysi ifodadan foydalanayotganligimni bilinishligi uchun ularni orasini ochib qo'ydim orasini ochib yozsangiz ham bo'laveradi ochmasdan yozib ketsangiz ham bo'laveradi sout deb yozaman va tab tugmasini bosaytirgan bo'lsa mana system o print ifodasi chiqdi birinchi dastur tuzgan vaqtimizda sizlarga aytib o'tgandim bu yerga xohlagan sonimizni yig'indisini ayirmasini ko'paytmasini ishga tushirish jarayonida ya'ni ularni to'g'ridan to'g'ri doğru sonlarni yozib o'tishligimiz mumkin deb aytib o'tgan edim mana shift f on tugmasini bosatirgan bo'lsam hozirgi holatda men aga o'n ikki b ga o'n uch qiymat beryapman va ekranga chiqarib ber deyapman besh 5 ni ya'ni bu yerda bizda natijamiz 10 bo'lib ekranda namoyon bo'ladi endi shu ikkala 5 ni o'rniga birinchisiga a va ikkinchisiga b deb yotirgan bo'lsam ya'ni a plus b deb yozib mana shift f 10 tugmasini bosib turgan bo'lsam bu holatda bizda a ani qiymati bilan b ni qiymatini qo'shib uni ekranga chiqarib berishligi mumkin bo'ladi mana e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz natijamiz yigirma besh bo'lib ekranga chiqmoqda xuddi shunday mana qolgan e, ifodalarni ham ko'rib <coughs> chiqamiz xuddi shunday shu e, qatorda ikkita qilaman mana ste ikkinchi qatorga yozyapman a minus b adan b ni ayirde yozyapman shift f 10 dastur natijasini tekshiramiz dasturimiz natijasini tekshiratirgan bo'lsak mana dasturimiz endi birinchi qatorda 25 besh natija chiqaryapti ikkinchi qatorda esa minus bir biz qaysi ifodaning natijasi chiqayotganligini aniq bilib olishligimiz uchun bu yerda qo'shimcha ravishda ayirma yig'indi ko'paytma degan so'zlarni ularni oldiga chiqarib qo'yishligimiz ham mumkin bo'ladi qo'shtirnoqni ichida bu yerga yozyapman ye g'in d deb yozib turib bitta bo'sh joy va probel qo'yyapman va mana bu yerga plyus yig'indi degan yozib chiqaramiz bunga qo'shimcha ravishda a plyus b ni chiqaramiz plyus ayus b xuddi shunday ikkinchi qatorda yozyapman ayirma deb yozib turib tenglik belgisini qo'yyapman va plyus e'tibor qarating plyus a minus b bu yerda e'tibor qaratadigan bo'lsangiz tagimizda qizil chiziq chiqib qoldi mana bu a minus b ni qo'shimcha yana bitta qavsga olib qo'yaman qo'shimcha yana bitta qavsga olib qo'yadigan bo'lsam pilyus bo'lganda pilus, pilus yig'indilarni hisoblab ketaveradi lekin pilyus ya'ni ayirma degan so'zga a ni qo'shib undan b ni ayirib qo'ya olmaydi. shuning uchun natijalarimiz aniq chiqishligi uchun bu ifodalarni qousga olib qo'yib turgan bo'lsak ya'ni birinchi bizga yig'indi degan so'z chiqib keyin unga a ni qo'shib b ni qo'shib ketmaydida a b ni alohida hisoblab turib unga yig'indi degan so'zni chiqarib olishligi mumkin bo'laveradi mana dasturimizni ishga tushiratirgan bo'lsak endi bizda natijamiz mana yig'indi teng yigirma beshga ayirma teng minus birga bo'lib turib buni natijalarini ko'rishligimiz mumkin bo'laveradi e, bu yerda <coughs> biz a bilan b o'zgaruvchi bo'lganligi uchun uni qiymatini xohlagancha e, xohlagan joyimizda o'zgartirib ketishligimiz mumkin bo'lveradi mana bu yerda yozyapman a teng besh yuz ellik beshga b teng sakkiz yuz ellik beshga deb yozyapman qo'shimcha ravishda bitta o'zgaruvchi e'lon qilib turib ularga yig'indini olib olib turib alohida hisob kitob ham qilishligingiz mumkin yoki bo'lmasa har bir o'zgaruvchini qiymatini alohida alohida chiqarib turib uni qiymatini alohida ham yozishligingiz mumkin bo'laveradi mana sovut deb yozamanda <coughs> bu yerga birinchi qo'shtirnoqni ichida a teng degan yozuvni e, ifodasini chiqaraman va bunga plyus ani qo'shib ber ani deyman ikkinchi plyus belgisini qo'yib turib b teng degan ifodani chiqaraman bunga plyus b e, ni chiqarishlikni ko'rishligimiz mumkin bo'ladi va qo'shtirnoq ichida agarda tenglik belgisini qo'yib qo'yadigan bo'lsak mana plyus qo'shtirnoq ichida tenglik belgisini qo'yib qo'yadigan bo'lsak u holda har bir ifodani alohida alohida natijalarini ko'rib olishligimiz mumkin bo'laveradi mana natijaga e'tibor qaratadigan bo'lsak a 555, b teng 855 teng qilib ifodalarni chiqarib olishligimiz mumkin bo'ladi. yoki bo'lmasa A ni o'zini ekranga chiqarib va bunga plus ifodasini alohida qo'shtirnoqni ichida ekranga chiqarib va tenglikni ko'rmoqchi bo'lsak unday holatda mana a plus mana a ga qo'sh deyapman keyin undan keyin plus belgisini ya'ni a ni qiymatini ekranga chiqar deyapmiz undan keyin plus belgisini ekranga chiqar deyapmiz va undan keyin b ni ekranga chiqar deyapmiz va bunga qo'shimcha tenglik ifodani ekranga chiqargin deb yozib ularni ifodasini ko'rishligimiz mumkin bo'laveradi shift f 10 tugmasini bosib bosaytirgan bo'lsak mana 555 yuz ellik teng tenglikdan keyin endi bu ifodalarning yig'indisini e, qavs ichiga a plyus b deb turib e, yozib qo'yishligimiz mumkin bo'leradi mana a plyus b deb yozib qo'yatirgan bo'lsak u holatda besh yuz ellik besh plyus sakkiz yuz ellik besh teng qilib turib uni natijasini bir ming to'rt yuz o'n sifatida ko'rishligimiz mumkin bo'lveradi ya'ni e, butun sonlar bilan ishlar ni amalga oshirayotgan vaqtimizda uni har birini qo'shimcha biror bir o'zgaruvchio bir olib turib u bilan ishlash imkoniyatiga ham ega bo'lishligimiz mumkin bo'lardi mana in tipida s degan o'zgaruvchi olyapman nuqtali vergul va keyingi qatorda yozyapman s teng bo'lsin a plyus b ga deb yozib qo'ygan holatda mana bu yerda endi qavsni ichiga a plyus b ni emas s ni yozib qo'yadigan bo'lsak mana bu yerda s ga a plyus b ni bizga qo'shib e, chiqarish imkoniyatiga ega bo'ladi ya'ni s ga natija uzatiladi ikkalasini yig'indisi va mana bu yerda mana besh yuz ellik besh plyus sakkiz yuz ellik besh bir ming to'rt yuz uh, o'n sifatida natijani ko'rishligimiz mumkin bo'lveradi butun sonlar ustida uh, mana shunday tartibda ishlarni amalga oshirishligimiz mumkin bo'laveradi uh, quyidagicha <coughs> yana bitta misol e, ifodalash orqali sizga e, dasturlarimizni mustahkamlashni tushuntirib e, o'taman e, bizda ani qiymati e, mana bu yergacha man o'chirib tozalab olay ani qiymati teng ekan o'n ikkiga b ni qiymati teng ekan o'n uchga bizda e, int tipida bitta butun son tipida e, s o'zgaruvchini e'lon qilaman a b s degan o'zgaruvchilarimiz mavjud bo'ldi a ni qiymati o'n ikkiga b, tenyken, b ni qiymati o'n uchga teng ekan biz bu ikkala qiymatni a ani ikkiga tenglay b ni o'n uchga tenglay bu ikkala qiymatimni mos o'rnini almashtirib qo'yish dasturini ko'raylik sovut <coughs> deyman va ekranga birinchi ani chiqaray bunga qo'shimcha plyus orasida bo'sh joy va plyus b ni qiymatini ekranga chiqarishlikni dasturini ko'raylik shu holatda mana shift f o'n deydirgan bo'lsak bu holatda bizga ikki va o'n uch sonlari chiqadi mana ikki va o'n uch sonlari chiqadi endi shunday dastur tuzaylikki a va b ni mos qiymati almashib qolsin ya'ni a imiz o'n uchga teng bo'lib qolsin bmiz esa ikkiga teng bo'lib qolsin buni dasturni qanday qilib ifodalaymiz buning uchun biz birinchi o'zgaruvchining qiymatini s ga olib o'tib olamiz ya'ni sm teng bo'lsin a ga deyman s teng bo'lsin a ga bitta narsani unutmang shu yerda dastur tuzishni endi boshlaganligimizda sizlarga bitta maslahat mana bu yerdagi ani qiymati ma'lum qiymat deyiladi mana a teng ikki b teng o'n uch deb yozilyapti bular ma'lum anıqla genin, anıqla genin yani qiymat deb ataydigan bo'lsak mana bu yerdagi sni esa qiymatini umuman aniqlaganmi aniqlagan emasmiz ya'ni s noma'lum qiymat hisoblanadi endi tenglik amali tenglik amali o'ng tomondagi qiymatni chap tomonga uzatadi tenglikning vazifasi o'ng tomonida turgan o'zgaruvchining qiymatini chap tomonga uzatadi bu degani s teng a deb yozsak bu to'g'ri bo'ladi ya'ni s ni qiymati ham ikki bo'ldi degani endi a teng s deb yozish esa noto'g'ri hisoblanadi ya'ni s ni qiymati yo'q s ni qiymati yo'q deb biz o'zimiz aytyapmiz s e'lon qilingan vaqtda avtomatik ravishda işte, kompyuterning xotirasida joylashgan o'rniga qarab turib o'zini xohlagan bitta qiymatini egallab oladi biz mana bunday yozganimizda bu to'g'ri bo'ladi ya'ni s ani qiymatini o'ziga o'zlashtirib oladi a mana bu yerda esa a s ning qiymatini o'ziga o'zlashtirib oladi shuning uchun s teng a deb yozish to'g'ri usul hisoblanadi yoki bo'lmasa sonlarni biriktirayotgan vaqtimizda mana a teng ikki deyap ani qiymati ikkiga tengligini ifodalab qo'yyapmiz 2 teng bo'lsin a ga deb yozish esa noto'g'ri hisoblanadi ya'ni biz ikkini a ga tenglab qo'yolmaymiz ya'ni a teng 2, mana bu joyda yozgan a teng 2 qatorimiz to'g'ri hisoblanadi 2 teng a deb yozish esa noto'g'ri hisoblanadi 2 soniga ada turgan sonni o'zlashtirib bo'lmaydi shuning uchun s teng e, de a deb yozish maqsadga muvofiq bo'ladi mana A da turgan qiymatni C ga o'zlashtirib oldik endi keyingi qatorda esa a ni qiymati a ga b ni qiymatini olamiz ya'ni s teng a deb yozganimizdan keyin a teng bo'lsin b ga deb yozdim ya'ni endi bu ketma ketlikda o'zgaruvchi a b ni qiymatini ya'ni o'n uch qiymatni o'ziga olishi mumkin bo'ladi va b imiz teng bo'lsin s ga deb yozish orqali esa s ga biz a ni qiymatini olib qo'ygandik ikkini b ni qiymatini ikkiga teng qilib olishligimiz mumkin bo'laveradi sovut deyman ya'ni va tab tugmasini bosaytirgan bo'lsam out sstem so'zini chiqarib beradi a plyus orasiga bitta bo'sh joy va plyus b ni qiymatini ekranga chiqarib ko'rishligim mumkin bo'laveradi dasturimizni tekshirib ko'ramiz ishlatamiz ishga tushiradigan bo'lsak mana birinchi ani qiymati ikki b ni qiymati o'n edi ikkinchisida esa b ni qiymati o'n uch ani qiymati e, ani qiymati o'n uch b ni qiymati esa ikki natijaga ega bo'lib qoldi mana shunday qilib turib biz butun sonlarni ustida amallarni bajarishligimiz mumkin bo'luradi sizlarga xuddi shunday topshiriq e, bitta misol butun sonlar ustida amallardan foydalangan holatda ikkita butun sonli o'zgaruvchimiz mavjud bo'lsin mana a va b sonlari mavjud bo'lsin a ni qiymati ikki buni qiymati xohla xolya'ni aga xohlagan qiymat bga xohlagan qiymat berganingizdan keyin shu ikkita o'zgaruvchidan foydalangan holatda a va b ni qiymatini almashtirish dasturini tuzishlik sizga topshiriq bo'ladi